Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulullah. Saval, ruzadar insan kündüzü gusul kılıçliginin hükümünü mü edibdiler? Ruzadar insan kündüzü gusul kılıçligi hiç kendi manilik yok. Bu farz ruza buladı mı, nafil ruza buladı mı, farkı yok. Hudda şunindek, kasten kıladı mı, ya ki şunçaki ihtilam bulu kogenligi üçün gusul kıladı mı, farkı yok. Qasdan qiladi deganimiz, ya'ni bir inson masalan kechqurun ahli bilan birga bo'lib junub bo'lgan. Ertalab turib g'usl qilmaydi-da, shu bilan saharlik qiladi-da, bomdodda g'usl qiladi yoki bomdoddan vaqti kirgandan keyin g'usl qiladi. Hech qanday monolik yo'q. Buning dalili mana muttafaqun alayhi hadis bor. Imom Buxoriy, Imom Muslimda Oyisha onamizdan kelgan hadis bor. Ularga aytishganki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga junub holatlarida bomdod vaqti yetar edi, keyin g'usl qilib roza tutaveradilar degan. Mana bu ochiq dalil. Hamma ulamolar mana shu mazhabda. Imom Termiziy aytganlarki, al-amalu ala hada inda ahli al-ilmi. Ahli ilmlarda amal shunday deyishgan. Ya'ni inson hattoki yana uxlab turib, keyin bomdod vaqtida junub holatida turib, og'zini yopib, g'usl qilsa ham bo'laveradi. Buni hattoki salqinlash uchun g'usl qilsa ham bo'laveradi. Unda hech qanday monilik yo'q. Chunki o'zi roza nima desa, roza hadis qudsiyda kelganidek yada'u shahwatahu, yada'u ta'amahu va sharobahu va shahwatahu min ajli. Alloh taolo roza haqida aytganki, roza men uchun, men unga mukofot beraman deb aytadiki, chunki ro'zador inson taomini, sharobini, shahvatini men uchun tark qiladi degan. Demak, ro'za faqat shundan iborat. Ovqat yemaslik, suv ichmaslik va shahvatni qondirmaslik. Mana cho'milish bularning hech qaysiga teskari emas. Cho'milish ovqat yeyish ham deyilmaydi. Cho'milish suv ichishlik ham deyilmaydi. Cho'milish shahvatni qondirish ham deyilmaydi. Mutlaqo joiz inshaalloh. Vallohu a'lam.